Peygamberimizi vafatlardan keyin shunda bir mo'jizalar bo'lib o'tgan ekanki, hattoki tilsiz bir jonivor hayvon bo'lgan minib yurgan Ya'fur degan eshaklari o'zini quduqqa tashab o'lgan ekan. Tuyalari bir necha kun mobaynida ovqat yemasdan, ochlikdan dunyodan ko'z yumgan ekan. Janob Rasulullohga savdosh bo'lgan, payg'ambarimizga izdosh bo'lgan, eng yaqin yonlarida yurgan sahobalardan bo'lgan Bilal Habashi azon etolmay qolgan ekanlar. Sahobalar iltimos qilishgan ekan, "Ey Bilal, bir azon eting. Rasulullohni davri durdonalarini bir eslaylik. Bir azon eting, payg'ambarni ko'rganday bo'lamiz siz azon etganingizda. Azonni biz eshitaylik" deganlarida Bilal Habashi yig'lab turib javob bergan ekanlar, "Ey birodarlar, men endi azon etaman."